Hozir ishlayapti. Вот ФС, ты чё Jam sal Assalomu betga alaykum. kelaylik. Qalaysiz, Ali, yaxshimisiz? Tinch, tinch, o'zi yaxshimisiz? Mana bu ham bola andijonlik. A, yo'q-e? Da, faqat Voy, o'zbekcha Fergana. bilmaydi. Ha, Fergana ekan. O'zbekcha bilmaydi faqat. Assalomu. A, понял, понял. Sal tormozroq bolada. Man buni ko'ziga sikkanman. Mana shunaqa so'zlar bo'ladi bo'ldi. Да, что там, nima выкуп? Aytyotgandingiz Og'ziga olgan. Shundoq. Shu крузак da. Yaqinda oldik o'zi. Yo, o'zi крузак ka aytdim sizga situatsiyani. Mana o'sha odam bilan ham mana bu ham taniydi adashmasam. Bu mana bu Alisini Famada ham bor edi. O'shan bilan bir gaplashib qoldim, доверие berib, zarba tushib qoldi-da o'shanga. Так, shunaqa o'zi. Man bu bolaga o'zbekchilikni aytganimda og'ziga olsam, og'ziga olgan. Ha, yo'q, bilarkan o'zbek tilini, yaxshi. Yaxshigina bilar ekanlar. Да. Xo'p, shunda крузак bo'lmaydi deyapsizmi или Qarang, qanaqa qilamiz? Xo'p, F10 ni bosganingizda nechida keladi крузак deyapti hozir? F10 bossam, o'zi kecha beruvdim-da. А, то бишь Да. nechi, olti, oltinchidami, oltimi или nechinchida? Olti, yo'q, так, bugun 5 bo'lsa, 7 kelish kerak o'zi sir anaqadan, Sirdaryodan. 8-ga просто yoki 7-ni o'sha kechki paytga qilsak Yo'q, bo'ladi. Chunki u имею в виду, arenda ham tugaydi-yu. A, arenda, O'sha. не, arendani отменить chiqaradi u. Hozir ham отменить chiqarardi u. Просто kompyuter yonida emas. Shu problema bo'lyapti. Bo'lmasa сразу berib yuborardim sizga. Ha, bo'ldi, unda qarang. Выкуп ga kecha so'rasam, А, просто to'g'risini aytaman, 1 million предлагать qilishdi. 1 million 100 предлагать qilishdi. Siz O'shangada, 1 million chunki 200 deganingizga крузак lar sal narxi bo'lmaydi. Неликвид ekanda. Сколько вообще крузаки стоят? Неликвид ligi uchun 1 million 100 taklif qilishdi, bo'ldi. Там Discordga ham yozib qo'yib qo'ydim, "Продаю крузак" deb, что-то hech kim yozmadi. Endi mana qarang hozir, Сколько 1 million сколько крузак? 700 turibdi. Там миллион пятьсот поставил. Это, короче, Land Cruiser, который 570? Двухсотка, 200. который. Не, двухсотка, А. двухсотка. Ну, она такая. Ну, O'shanga это друг qarang, мой покупал, бля. Ну, хуёво купили. Million 700 turibdi. Grafik 1,5. Endi to'lashdan sizlar ishlasam uzog'i 100 ming, 150 A, yo'q, ishlayman. manga u Kaziklardan yoqadi. ham aytadi, ko'proq beryapman. Sotsam даже bilaman qaysi odamga Да, sotaman. конечно. O'sha bir o'zbek Конечно. bordi-yu, tanish. O'sha o'shanga Да. sotaman. U ham kolleksiya qilib yuradi shunaqa mashinalarni. Вот. Ha. Shunga endi Endi xudo xohlasa unga bormasin endi, выкуп o'zim qilib endi olaylik. Bo'lmasin, Chunki конечно, да. Да. Но, Chunki baribir bu mani mashinani ancha situatsiyamni muncha tushuning. Harakat qilib olganmiz-da. Ertaga Sartaroshxonada nimadir o'tiribsizmi? qilamanmi, to'lashda. Nima deysiz? Sartaroshxonada o'tiribsizmi? Yo'q, bilmayman, nimagadir материнский плата danmi, фиг его знает, mana shunaqa g'izillab qolgan. Kecha Shunaqa. bittasi ham aytdi. O'zi Yo, bo'ldi, narsalaringiz так, bo'lsa, bo'ldi. Вообще без проблем. Narsa Ya, o'sha bo'lsa. O'shanga aytyapman-da, bo'lmasa ana chichqon o'rtoq esingizdami? Ana Aziz bor-ku, Aziz Martinez. Hop. Yurardi yonimda. Hop. Ha, o'shada, o'sha ketib qolgan, O'shandami? O'shanga arendaga berganman. Да, o'shanga. Akkauntiga kiray desam, menga bermay, anaqa nima deydi, anavi Rockstar заблокирован bir balo deyapti, типа Social Club. Autentifikatori bo'lishi mumkin-da. Kirganingizda отмена hech nima qilolmaysizda. Bunda mana bu FDSda безопасность bo'lsa, Yo'q, yo'q, u emas, вообще kirib bo'lmayapti akkauntga. Типа, misol uchun boshqa Rockstardan boshqa Rockstarga ulangan deyapti akkaunt. Yo'q, лучше baribir этот kirmay qolsangiz yaxshi, keyin ertaga hamma siznikini ham, unikini ham Да, borsa, shu. U yomon bo'ladi-da. Keyin доказывать qilib yurish kerak uni. Shunaqa, shunaqa. Keyin qiyin bo'lib qoladi uni razma qilish. Shu gapirmang. Xohlasangiz, qarang, крузак ka necha pul berdim? 1 million 200 dedimi sizga? Да. Xohlasangiz, mayli. Mana 200 ming berishim mumkin. Keyin o'sha крузак to'lashdan million bo'lib qoladi-da, ровно. Xohlasangiz 200 mingga o'ynab, o'xshab qolsa o'xshadi, o'xshamasa. Chunki rosti gap, mana 2 million 567 mingim bor. И yana, a, yo'q, kartamdan ham narsam ham sotilibdi, yana 1 millionim bor ekan. Xo'p, 3 million. Endi o'shani ham Erta keyin плюс mashina ham chiqib qolsami, nima qilsami, yetmay qolsa такой roq bo'ladi-da. Xohlasangiz aytyapman-u, 300, 200 ming berishim mumkin. Чтобы это ровно 1 millionga sotishingizga o'zingiz 200 dan nimadir qilib ko'rasiz. Yo, 200 manimcha kamroqda va bir narsa qilib Endi ko'rmoqchi edim. bilmayman. Bor edi. Просто yana 300. Ertaga mana qachon keladilar, nima qiladilar, sotga 1 dollarga sotasiz-u baribir savol javoblar ko'payadi. O'shani deb o'ylayapman-da, типа покупка deb o'ylamasin o'shanga-da. A, yo'q, yo'q, u manimcha problema bo'lmaydi. Chunki baribir ular tekshirishadi-yu, qarab yurishadi, там kim bilan ko'proq yuribmiz, там туда-сюда, kim bilan gaplashib yuribmiz, Endi shularni ham baribir kim tekshirishadi biladi ular. Bularni. Mark, давай я у тебя Chunki что-нибудь куплю. man boshida Текстурки kirganimda mana shu куплю. o'rtog'imga Shunaqa, shunaqa. да so'radimda man boshida admindan, типа biza mana bunaqa mana bunaqa o'rtoqmiz, xohlasang ko'r, IPdan ham birga yaqin joylashganmiz, hammamiz Toshkent, O'zbekistondanmiz, ko'rgan, u bu deb anaqa qildimda man. Я можете передавать dedi admin ham. Можете спокойно передавать, если у вас IP одинаковый dedi. Ну, одинаковый emas, там близко dedi. Bo'ldi. А так u Aka, qarang, problema emas. Mayli, mayli. Bo'ldi, xo'p, sizga hozir kerakmi o'sha 1 million 200? Да, hozir kirib o'sha bitta o'rtog'im bilan o'ynardikda, yani Mirkamol degani bilan. Shu nomeringizni shundoq, на всякий endi Ya, ko'rsatmasini bo'ldi, tashlab bo'ldi. ketsangiz, просто nomeringizni tashlab keting, man shunga qarab topilasiz O'zbekistonnikinimi? demoqchiman. Ha, Telegramga Bo'ldi, shundoq tashlab bo'ldi. Endi ko'rsatmasini shunaqa baribir. Bo'ldi. Keyin Hop. nechinchi yilsiz? 2005 mi, aka? 2005miz. Aytmoqchi bo'lganim, если tanishlar bor, topilasiz. Ya, bo'ldi, aka, u без проблем. Siz так как o'zbek, baribir доверие туда-сюда. Ya, bo'ldi, Toza aka, shu. без проблем. Bo'ldi. Yo'q, bir Понимаете? А, это ты зашел? Nomer tashlab Зашел? Ha, bo'ldi. Как тебе мой образ? Omad. Hozir nomer tashlab yuboraman sizga. E, rahmat kattakon, Bo'ldi. alik. O'sha Sizlar aytganimda oxiri o'sha Bo'ldi, yettinchi yo'q, kunmi, главное, sakkizinchi kun. Yutsanglar xursand bo'laman. Man ham Yutmasanglar xursand endi bo'laman lekin. manda геморрой Yutsang lekin qoladi. borib ustiga там Yo'q, 100-200 этот tashlab yuboraman yo'q, yana. kerak emas. Sizlar hozir yutsanglar bo'ldi. Man pul mul sizlardan как одна этот kerak emas. Bo'ldi, bo'ldi, от души. Давай, omad sizlarga, давайте. Bo'ldi, rahmat kattakon. Shu на От души связи. выручать qilganingiz uchun hozir tashlab yuboraman anaqa nomer. Bo'ldi. Всё, спасибо, Давайте, брат. окей. Бля, пусть они выиграют, умоляю. Опять я на те же грабли.